Assalomu alaykum. Hozir biz siz bilan birga suratlarning ichiga mohirona tarzda yashiringan 5ta holatni ko'rib chiqamiz. Suratning ichida nimadir yashiringanini ko'rish uchun men ularni diqqat bilan kuzatdim va izlagan narsamni topgach, shunchaki dahshatga tushdim. Keling, yaxshisi ushbu suratlarni birma-bir tomosha qilamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sof savdo internet magazini ko'plab taklif va istaklarga binoan endi Yekaterinburgda. Bizning mahsulotlarimizni Yekaterinburg ichida 1 soatda qabul qilib oling. Qaytgancha biz tez kunda Koreya hamda Turkiyada o'z ish faoliyatlarimizni boshlaymiz. Birinchi, ushbu suratda biz yosh bir qizning siymosini ko'rib turibmiz. Bilaman, hozir hammalaring jo'r bo'lib jinursin. Axir bu oddiy surat-ku, buning nimasi qo'rqinchli deyishingiz mumkin. Biroq agarda siz qizning ortida turgan oynaga qarasangiz, u yerda g'alati bir tushunarsiz mavjudotning aksi ko'rinib turganligiga guvoh bo'lasiz. Men ushbu mavjudotning kim ekanligini bilmayman, biroq u inson emasligi aniq. Shaxsan men ushbu oynani tashqariga uloqtirib yuborib, ertasi kuni u yana paydo bo'lib qolmasin deb iltijo qilgan bo'lardim. Ikkinchi, keyingi suratga o'tamiz. Bu yerda esa qiz o'zini o'ta ehtirosli ko'rsatishga harakat qilyapti. Biroq ushbu suratga boqib, u futbolkasini kiyib olishni unutib qo'ygandek taassurot uyg'onmoqda. Garchi u o'zini qanchalar urg'ochi yo'lbarsdek ko'rsatishga harakat qilmasin, aslida u insonlarni biroz qo'rqityapti. Agar siz orqa plandagi fonga diqqat bilan e'tibor qilsangiz, u qo'lda shkafning ichiga berkinib olgan ma'lum bir qiyofani ko'rishingiz mumkin. Hozir yaqinlashtiraman. Negaki bir qarashda uni payqash juda ham qiyin. Nigohlari bilan qizni sinchkovlik bilan kuzatayotgan ushbu ulkan burunli mavjudotga bir qarang. Uchinchi, qarshingizda uch qizning surati turibdi. Ular imkoni qadar yuqori rakursdan suratga tushishga harakat qilishgan. Shu tariqa ular imkoni qadar chiroyli ko'rinishga urinishgandek taassurot qoldirishyapti. Qisqa qilib aytganda, shu orqali ular o'ziga xos illyuziya yaratishga intilishmoqda. Ya'ni tushunmaydiganlar uchun kamerani qanchalar yuqoriga ko'tarsa, inson shunchalar ozg'in ko'rinishini tushuntirib berishmoqda. Aynan shuning uchun mazkur rakurs juda ko'pchilik uchun ma'qul kelmoqda, biroq ularning eng yaxshi suratni olishga bo'lgan barcha urinishlariga qaramay, mazkur surat o'ta qo'rqinchli tarzda chiqqan. Chap tomonda turgan qizning iyagi ostidagi qo'rqinchli mavjudotga bir qarang. U shunchalar kadrga tushishni istaganligidan to'g'ri kamera obyektiviga qarab turibdi. Nahotki ushbu surat qo'rqinchli bo'lmasa. 4-chi. Dahshatli narsalar haqida gap ochilgan ekan, keling maktab o'quvchilari tasvirlangan eski suratga bir nazar tashlaymiz. U yerda maktab o'quvchilari o'z o'qituvchilari bilan birga suratga tushganligi tasvirlangan. Men o'zim ham eski maktab suratlarini tomosha qilishni yoqtiraman, chunki ularni kuzata turib beixtiyor sinfdoshlar va o'qituvchilar esga tushadi. Biroq ko'rib turgan ushbu suratingizda fotosessiyaning barcha a'zolarini berkitish ko'rinishgan. Faqatgina ushbu bolakaydan tashqari, bolakay insondan ko'ra ko'proq arvohga o'xshab ketadi. U oyna ortiga berkinib olib, u yerdan pastga mayus qarab turibdi. Balki ushbu maktabda kimdir vafot etgandir. Nima bo'lgan taqdirda ham ushbu bolakay sinfdoshlarining yodida imkon qadar uzoqroq saqlanib qolishga intilganligi aniq. 5-chi, ushbu suratda piramida shaklini yuzaga keltirish ko'rinayotgan 4ta do'stlarni ko'rib turibmiz. Biroq ulardan biri yonboshda bilinar bilinmas tarzda ko'rinib turibdi. Bizda esa o'z-o'zidan u umuman olganda tirik insonmi o'z degan savol yuzaga kelyapti. Avvaliga men shunchaki suratda 4 inson tasvirlangan bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Biroq yaqinlashtirib diqqat bilan kuzatganimdan so'ng uni inson emas, arvoh ekanligiga guvoh bo'ldim. U mazkur xonadonda yashab atrofdagilarni qo'rqitishda davom etayotgan oddiy arvohga juda ham o'xshab ketadi. Xullas bu haqiqiy suratmi yoki uni Photoshop orqali yaratishganmi, bir narsa deyishim qiyin. Agar bu Photoshop mahsuli bo'lsa, u holda ularga haykal qo'yish kerak. Haqiqatan ham qoyilmaqom darajadagi ish. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.